Salom do'stlar, sizlar bilan biz boy va kambag'al videosini olamiz. Qani, ketdik, rolik qilamiz. Rolga kirishamiz, do'stlar. Rolikka voy, o'zi kecha kech uxlaman. Hammaga salom, do'stlar. Voy, bitta betim yopib chiqaychi. Voy, muzdek suv. Mazza. Ozgina ovqat topay. Ha, boyagi azizam, turdingizmi? Ha, kecha rosa kech uxlaman. Kechasi bilan men anaqa gapirishib yotdim o'zim bilan o'zim. Ha, o'zi shunaqa bo'ladi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Ozgina yugurib kelaychi boyagi. Bo'pti. Yordam! Boyagi, tinchlikmi? Telpillarlik qilyapsan. Yordam! Telpillarlik qilyapsan, boyagi. Nega meni uyimga kiryapsiz? Yordamingni pishirib ye. Chiqib o'tir. Yaxshi. Cho'milaylik ozgina. Boyagi, qorni ochadigan qilib qo'ying. Juda qornim Men emas, ochmayapti. men. Ya, albatta. Voy. Cho'milamiz, bum. Voy, boyagi, yana shu qilyapsiz, boyagi. Voy, yiqilib tushaman. Yiqilmaysiz, chiqazib yuboraman anaqa. Chiqing, chiqing, boyagi. Men ham tiqilib qolishim o'zim. Tushing bu yoqqa. Tez chiqib keting Bu uyimdan. yerda yotib bo'ladimi? Yo'q. Kambag'al uyda yotib yemakda. O'zim o'yim turib, nimaga kambag'alligiga yotibman? Boyagi, ishingiz yo'qmi? Pulim qolmadi. Qani, fermam o'sibdimi, qarachi. O'sganlariga qarab qo'y. Bo'ldi. Martaga berasan. Uyimda bor. Hozir olib chiqib beray. Bitta Oy, maychi. aka, bering tezroq. Shu senga. Mateka. Vau, olmos deysiz. Boysiz, boy. Nechta olmos berasiz? Bilmadim. Qilganingga yarasha beraman. Bo'ldi. Balkim blokini ham olishing mumkindir. Chiroyli ishlaganingga yarasha. Mana bu haqiqiy emasmi? Haqiqat. O'zim qo'ygan shekilli, yo ustalarmi? Ustala qo'yib ketdi. Ha, haqiqatda. Buzmamayapti lekin. Uyimda kuch. Bu ham haqiqiy, mustahkam. Kambag'al, Ha, mateka sanga, menga ishlarimni qilib berib turasan. Menda mateka bor lekin. Bunaligi sim hali ishlamabdi ham, mana. Ishlatilmabdi. Bering. Rahmat. Men Oyligimni bermaysizmi? yaxshi ishlading Vau, bugun. blokmi? Ha, bugun yaxshi ishlading. Men boyman. Men bugundan boshlab men boymanman. Kambag'alga narsa bor ijozgina. Men boyman. Olib kelgan baliqlarimdan ham olib chiqib beray. Kambag'alni ham yegisi keladi. Voy aka, siz biror joy borasizmi? Yo'q. Bugun dam ekan. Bormoqchi edim. Men Qatnov senga bo'ldimi? Ha, Ha, aka, nima qilyapsiz? Agar muskullaringizni tashlatgan bo'lsangiz, uraman. Yo'q. Olib kelgan narsalarim. Ovqatlarmi? Ha, olib kelgan. Hammasi pishgan ekan. Oltin olma. Rahmat, boy aka. Ko'chadan Umringizdan baraka toping. Yuguring chiqing. Ko'chadan baliq olib kelgandim ya. Mazza. Mazza. Shahar shaharga bormaysizmi? Yur, aylanib kelaylik Men ozgina. bormayman, siz borib kelavering. Men mayda yurib turaman. O'zim yotaman to'g'rirog'i yerda, o'zidagina. Kambag'al, men ketsam miyamni sal ishlatib turga ozginani. 8 ta 8 ta olmazni. Boy aka, seni men boyman bugundan boshlab. Ko'chaga ketdim. Kambag'al emas, boy deb chaqiraman. Do'stlar, kuzatamiz. Men bugundan boshlab boymanman. Boymanman, basında cho'mil. Ha, boy aka, nima qilyapsiz? Ha! Krisa. Boysiz. Boyman deb yuravermay. Ishni qil. Xo'p, bo'ladi. Mana nochi. Ma, yotoq yasaysan. Kimga, sizgami? Yo'q. Sigirga. Bitta dona yetmasiga. Boy aka, taxta bloklaringiz bormi? Ferma qilib beraman sizga, hayvonlarga. Mayli. Bo'lsa dedim, 10 dona yetadi. 15 donami? 10 dona beraveray ozda. Bo'ldi, gapiravering. Umalar keyin kech tushyapti. Hayvonlar keladi. Mayli, shoshmay. Faqat menga bitta алмазный aniq qilich berasizmi? Kechqurun mayli. Yo, uxlaymizmi sразу? Hozir beraman алмазный qilich. Yo, shoshmas. Yo'q, jimta. Верстак ingizdan foydalanib turing. Mana ishlat. Shu olding quruqlab yurasan, shu kambag'al. Uzr, boy. Rahmat, boy, rahmat. Ferma qurar ekan. Kech tushyapti, uxlang, hozir zombilar bosib ketadi. Meni uyimda uxlab yuboraverchi. O'zini uyi sassiq uyi yoqadi. Divanimda uxladim. Ay, ertalab tushdi. Voy, ozgina kitob o'qiychi. Men ozgina non yey, ertalabdan voy. To'xtang, stolimga o'tirib olay. Qorin yomon och, kustak yeychi. Turamiz. Boy aka, ferma qilib beraveraymi? Qilaverchi. Men bu yerdan qilib beraman. Uyingizni mana sizdan. Bu nima? Ferma. Kepaki bormi? Olib kelgani? Menda yo'q. Menda bor kel. Ol o'g'lim. Kartoshka. Rostdan. Sotib oldingizmi bozordan? Bozordan chiqmay qolgan. Mana yerga ochib qo'yish kerak. Mol sigirlarni olib ketib. Voy aka, taxt etmay qoldi. Nima qilaman? Nechta? Bir dona. Ol. O'zing ferizdaging yo'qmi? Yo'q-da, menda mana yasadim. Bor. Endi uyimga kirishga urinyapman. Uyi yaqin. Hop, bormi somoningiz? Yo'q ekan. Hozir bozorga borib kelaychi. Sotardir. Bormay qo'yavering. Bo'pti. Uyingiz marib ketib qolishadi-da. Bo'pti. Men mana sigirni olib kiraman mana shunday qilib. Siz eshigini ochib qo'ying molxona. Molxonamiz eshigi ochiq. Yo'q, uzoqqa borma, uzoqqa borma. Voy, istek olmaydi. Yo'q, istek yemaydi boy aka ular. Mana. Faqat o't anaqa urug' yeydi. Non qilinadi-yu. Buni kim yeydi? Hech kim yemaydi. Uni it yeydi. It. Ko'rmayman. Mana, qarang. Bugur o'yinga. Bu kirmaydi boy aka. Voy, kiyimda charchab ketdim. Men havo ham isib ketdi. Odamim qanaqa ekan? Qarab qo'y. Vau, chiroyli ekansiz. Men hozir kiyimim yo'q, men qo'naman. Mana olib kiryapman. Bo'la qoling, eshigini oching. Voy, ochiq. Kiraver. Mana olib kiryapman. Oq yo'l. Olib kiryapman. Vo, ana ketyapmiz o'zi. Bittasini olib kirib olsak, ikkinchisini olib kiraveramiz. Hopa. Ikkinchisini olib kirsa bola tug'adi bular. Da, agar ovqat bersak. Non yemaydi. Hozir boyaga olib kiraman. Bular non yeydimi o'zi? Yo'q, bular xashak yeydi. O, o'zi kiryapti. O'zi kiryapti boyaga. Voy boyaga. Kir o'zing. Voy. Qoching boyaga, hozir qochirib olasiz, qoching. Zo'rg'a olib kirdim men buni. Qoching. Ishi ochiqmi? Ha. Voy, boyaga. Men bittasini olib kiray. Хорошо. O'zi kiryapti shekilli. Da, kirdi. Kirib los. Kirdi, boyaka. Qanchasi kirdi? Bir dona kirdi qizim hozirchilikka. Umalar keyin. Mana ustini ham o'pirishga harakat qilib ko'raman, boyaka. Uni bu kirmas degani uzoqda ekan juda. Opa. Yo'q, qon olib keldik. Nima dedi? Boyaka buni o'ldirib yuboraman. Voy, kirmaysan, o'ldirishda boshqasini bilmaysan. Apa bo'lmaysan. Bu plos. Nima ovqatlari bor? Menga ovqat shart emas, boyaka. Steking yoz ekan. Stek maza. Menga stek shart emas. Mazali-ku, stek yeydi. Mazali stek. Hop, mayli, siz pishirganingizdan yeymiz. Kim tekinga stek yegisi kelmaydi? Hammani yegisi. Urug'ingiz yo'qmi, boyaka? Urug'. Bor, olib ketdi. Urug' oddiy. Yo'q. Oddiy urug' yo'qmi? Vau. Mayli, hech narsa qilmaydi. Agar cho'chqa topganimizda cho'chqani ham olib kirib qo'yardik. Biror joyda cho'chqa ko'rmadingizmi, aka? Yo'q. Ozgina stek olaman, ko'chada aylanib kelaman. Men narsa qidiryapman, nima deydi? Men ham ozgina ko'chada yuraveray. Cho'chqa qidiryapman, aka. Cho'chqa topsam senga aytaman. Cho'chqa sabzi yeydi. Sabzini qo'lingizga ushlaysiz, siznikidan olyapman. Bir donami, ikki dona. Uzr. Ozgina rosa Mana kerakli uch dona sabzi. oldim. Uch dona Bo'pti. bilan bittani olib kelsam bo'ladi albatta. Voy, Bizga cho'chqa kerak. Cho'chqa kerak. Cho'chqa. Kim bor, yordam bersin. Ha, boya hazillashmang. Qo'limda Bizga cho'chqa kerak, buzaman. boy aka, topshiring. Qo'limda buzib oling unda. Yo'q, buzmang, boy aka. Ichkariga kiring. Tashqariga chiqaman, tashqariga chiqaman. Voy. Ketdik, boy aka. Ana tovuq kelyapti, eshikni oching. Nima yeydi tovuq Hech o'zi? narsa yemaydi, eshikni oching, kirgizib yuboramiz. Yugur. Voy, pul. Suvga chiqib ketadi bu. Yop eshikni. Ha, zo'r, boy aka, siz bordim. O'zi yugursa kerak. Qochang, qochang, o'zi yuguradi. Tegma, o'zi ursangiz o'lar, ursangiz o'ladi. Voy. Yo'q, boy aka, otmang. Sabzi yeysanmi? Otdan. Sabzi yerkan, yuring, yuring, yuring. Voy, sabzi ham Tegma, yerkanmi? tegma, tegma, tegma. Ke, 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 ke. Olma ham Qoching, yeydi. qoching, meni yonimdan yeydi. Meni yonimda yuradi. Ketdik, ketdik. Tovuqcha, yuramiz. Tovuqcha, tovuqcha, Sabzini ushlab ol. tovuqcha, yuramiz. A, bu bitta yerkan xolos. Meni yaxshi ko'rib qoldi, ketdik. Meni yaxshi ko'ryapti, qarab turing. Siz shu turing, men bu yoqda turaman. Kimni tanlar ekan? Bilarsin, boy aka. Shuncha hazillashib. Kimni tanlaysan? Qochib turing, yana bitta yediraman. Go, ketdik. Ketdik, ketdik. A, bu yerkan-u. Voy, it. Faqat biz orqamizdan kelmas ekan. Boy aka, o'yingizdan bir dona sabzi olib turayin. Sigirga. Yo'q. Yana topib qo'yaman. Ko'p chiqadi-ku. Fermam. Fermangizdan o'lsa. Hozir agar sigirga ham o'tsa, bu narsa zo'r bo'lar edi. Qani, qo'y bolasi, ammo bizga bu kerak, lekin biz buni ola olmaymiz. Qo'y, cho'chqa. Boy aka, ketdik. Bor, cho'chqa bizga olib kel. Men seni xizmatkoring emasman-ku. Eshikni ochib berasiz demoqchi edim. O'zing olib kel. Hop bo'ladi, boy aka. Boyga Pulimni berasiz-da, ferma qilib berganimga axir. Puli yo'q. Indamay qilmayman, o'zi hammasini buzib yeb tashlayman. Mayli, men roziman. Bitta dona olma. Bir dona. Katta blokidan emas. O'zim bilaychi. O'zim bilaman balki. Siz nima yeysiz, boy aka? Voy, boy aka deman, qo'y aka. Sizchi, boy aka? Qo'y akami bu Qo'y aka, qo'ylar. Tovuq aka, yuring. Tovuq yurmayapti-da, boy aka, urib o'ldirib qo'yaman bu tovuqni. Men hozir o'ldirib qo'ygim kelibdi-da, majaqlab. Men ham. Senga pulingni berish kerak. To'g'ri aytasiz. Menga pulimni bering. Men 25 ta. Zo'r qilding. What? Menga yoqdi rosa. Hazillashyapsiz, boring. Men yosh bola ko'ryapsan. Men kattaman, hazillashayotgan ekan. Men kattaman. Hazil emas. Xafa qildingiz meni, men turaman. Qoching, men stolimni qo'yib qo'yay. Orom qildingiz stolimni. Men sizdan xafaman. Xafaman. Sandig'im menga qo'lyapti. Odobingiz bormi? Gap bilan chiqib ketay xonamdan. Senga 25 ta izm. Wow! 25 Voy ta aka. emas. O'zingga men yangi kiyimlar yasab ol. Bo'ldi, boy aka. Qani, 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 ana inventar. Bitta bundan, bitta bundan, bitta bundan. Sovg'ayaman endi. Wow, rahmat, boy aka. Endi men ham boylarning qatoridaman. Necha endi boy emas u? Kel, oddiy odam. Kirishing mumkin. Oddiy, hozir emas. Cho'milib chiq bitta. Boy aka, mana buzib qo'ydim. Qayerni? Matiy, ko'p chiqing, tez, tez. Mateka, Mateka. Mana shu yerga bitta sag'zi ham tashlab qo'yaman. Adashmasam. Mateka. Sabzing bor? Da, bor. Deb qo'yma yana. Baq. Bo'ldi, ikkita. Yana bitta cho'chqa olib kelganimiz вообще zo'r bo'ladi. Yemaymiz lekin. O'sha bu cho'chqani yemaymiz, просто boqish uchun. Ya'ni yeydi deb o'ylamanglar. Men cho'chqani mening bilan o'rgatay. Yaxshi, do'stlar. Cho'chqa menga o'rgat. Cho'chqa bormi? Yo'q, ular yemaydi, ular baliq yemaydi, o'zi ular aniq hayvon, o'txo'r hayvon. O'zim yeb qo'yaman. Ana qo'y yermikin, katta. Cho'kib ketyapman. Ya, boyaga cho'milish bilasiz. Yordam! Boyaga o'zi o'lasiz, серьезно. Yordam! Boyakaga yordamga bum. Urib urib chiqazib yuboramiz boyakani. Chiqing, chiqing. Voy, rahmat. Yana birorta ish qilsang, senga oylik beraman. Ish qilgani hech narsa qolmadi, boy aka. Menga ozgina ovqat to'plab ber. Ovqatim ko'p, lekin kerak ovqat. Hamma narsamdan Bo'ldi, olay. gap yo'q, boy aka. Junam to'plab kelib beraman sizga, jigarrangidan. Mana. Tovuq ko'ryapman, sigir ko'ryapman. Hammasini to'plab beraman, aniq, boy aka. Siz xavotir bo'lmang. Hamma deymiz. Siqirib Sekin ban berib oladi YouTube bizga desa, agar nima deydigan bo'lsak. Nima dedi? Hech narsa demadim, boy aka. Siz kommentariyada yozib ketinglar. Yana video chiqsinmi shunaqasi yo chiqmasinmi? Yo boshqalarni olaylikmi? Do'stlar, biz PvPlarni ham o'tkazamiz. Haligi kim zo'r kurslarni ham o'tkazamiz. Ha. Hop. Sizlar faqat bizga 2000 ta layk Boy aka yig'ib bersanglar bilan bo'ldi. Agar boy aka bilan xohlasanglar, qishloqqa ko'chib boramiz va qishloqda yashashni boshlaymiz. Boy aka, men bitta cho'chqa topdim, olib ketyapman. Ketdik, cho'chqa. Kech tushyapti. Shuning uchun tezroq borish kerak, boy aka. Qochyapti. Bo'ldi, bekitdim. Voy voy. Qochmadim, boy aka. Voy, cho'chqalar muncha bunna katta. Qutini bitta ko'rich. Voy! Boy aka, ban beraveradi deydi. Bunaqa yomon Bo'pti. so'zlarni gapirmang. Bo'pti, gapirmayman. Kir, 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 cho'chqa bor. Cho'chqa, cho'chqani olib keling. Cho'chqa. E, bitta. Men o'zim olib kelaman, bo'ldi. Kir, cho'chqa. San ham boysan, endi oldimga kirchi. Bizga narsa olib kelishingiz kerak hozir. Nima? Yana bitta sag'zi kerak, ikkalasini bola qilamiz. Sag'zi tuga. Tugamagan, mana turibdi bitta oldi. Katta oldim. Mana bittasiga endi bu videoni ko'rmasak bo'lmaydi bu joyini. E, nimaga bu bo'lmayapti? Yeb ploslar, sag'zi bering ikkalasiga. Ana bo'lyapti. Qani bolasi? Va, опыт berdi menga. Menga bermadi. Menga berdi. Yana ko'rmadi. E, Enderman zombilar kelyapti. Uxlang, uxlang, boy aka. Boy aka, zombi kelyapti. Sizni qo'ldan kelgancha himoya qilaman, boy aka. Qani? Zombini bitta basharasini Ha, ko'ring. bo'ldi, kiring, kiring. Oddiy zombi, kiring. Zombilar, ro'z creeperlar bosib kiradi. Uxlang. Uxladingizmi? Uyimga chiq. Yo'q, men uxladim. Qo'rqyapman. Qo'rqmang, boy aka, qo'rqmang. Uxlang, boy aka, zombilar ko'payib ketadi hozir. YouTube ban berib yuboradi mayli. Va, yana turdik. Zombilar ham bor, yonyapti Hammaga ba'zilari. salom, do'stlar, turdik. Anaqa sag'zi olib chiqing. Sag'zi olib chiqing. Zombi. Sag'zi olib chiqing, sag'zi. Yonimizda cho'chqa turibdi. Skelet. Sabzani 50 51 ta olaman. Boy aka. Jackpot nerasidan demoqchiman. Voy, qornim yomon. Bering menga sag'zini. Qani? Ay, mana olib kelay. Yedirmasdan olib keling. Bizga kerak emas yeyish. Men hozir to'r olib kelaman. Kechib bu yoqqa Eshikni ochib turish kerak. Bo'ldi, bitta berdi. Endermanni ham urishim kerak, uni ichidan hech narsa bermaydi.